Qandaysiz? Assalomu alaykum, Haydar. Alaykum assalom. Yaxshisizmi? Salomatingiz yaxshimi? Ter ag'yapti, ya, qo'rg'on girillab. Ha, zo'r ekan. Yaxshimi? Ko'chkasi yaxshi ekan, zo'r narsa ekan. Hozir hijamani ham qilamiz, Haydar. Nasib. Uni ham hammasini montaj qilib o'zingizga taylayman. O'z birodarlarga shu dang'aralik, sargazan. Endi sizni taniydigan shu dang'ara taniydi. Ha, shu yor birodarlaringizga tavsiya qilasiz inshaalloh, Xudo xohlasa. Lazim kanal ishlarni ham montaj qilib beraman sizga keyin taylayman. Buna nasib qilsa, buna qarang, jang'ana bankalarni qo'yib bo'ldim. Buni asti chiqyapti qanlar. Ana, buna ощущение qanday, kallaga ko'tarib gapirib yoting, Aydan? Yaxshi, zo'r ekan. Bu Yaxshi. Вообще men o'ylagandan boshqa zo'r ekan. Bu boshqacha ekan. Hamma условия bor ekan. Культурный, ha, doktorga gap yo'q. Hozir bular ab bo'lgandan keyin bir choy ichasiz, Aydan. Ha. Choy ichasiz, keyin ощущение yengillikda aytasiz, Aydan. Ha. Vay. Mana qildik, ha, yana hozir. Ha. Uni ham съёмка qildik, shuluklarni qo'ydik. Buna oyoqlarni uyutib, buna tizza og'riydi sizniki. Hozir buna tizzani uyutdi sizni. Ha. Buna tizzani uyutdi. Nasib qilsa, albatta turasiz. Yana съёмка qilamiz sizni yana bir. Keyin nima? Nasib qilsa, kelasi marta kelasiz-ku, shunda aytib berasiz xalqqa. Maylimi? Do'stlarga. Buna boshkaga kirdingiz. Ha. Hijama qildik. Hijamadan keyin tizzalarga shuluk qo'ydik. Ha. O'zi taassurotingiz qanday bo'ldi, aynan? Нормально, yaxshi bo'ldi. Нормально his qildim, Xudoga shukur, yaxshi. Tenangiz qanday? Teneler xeyli yengillashdi. Avvalgidan xeyli zo'r bo'lib ketdi, yaxshi bo'lib ketdi. Xudo xohlasa, yana bir haftadan keyin yana bir marta kelib, yana bir Ha, tizzalar qanday bo'ldi? Tizzalar yaxshi, Xudoga shukur. Uyub, уже og'riqlar jo'g'aldimi? Og'riqlar jo'g'aldi. Xudoga Tizzaning og'riqlari. Og'riq jo'g'aldi, tizzaning Ha. og'riqlari. Mashalloh, aynan Alloh rozi bo'lsin sizlardan, shu bizni o'zimizning bizni qo'llaydigan o'zimiz laqaylar. Ha, to'g'ri. Alloh rozi bo'lsin sizlardan, umrlaringizga umr, Ha, yana rizqlaringizga rizq qo'shilsin. Ishonmasangizlar, o'zlaringiz yana kelsangizlar, ko'zlaringiz bilan ko'rasizlar. Просто endi bu yerda haligi fonogramma deganday bunday gap yo'q. Ha, o'zimizni bachalar yaxshi ekan. Ha, mashalloh. Лишний aldash narsa yo'q. Hammasi культурный. Ha, rahmat, aynan, rahmat. Ha.